Yamlamay yutyapsan umrimni. Yo'q imkon uy tomon yurgani. O'tinay qo'yvorgin qo'limni, borayin otamni ko'rgani. Darvoza tiq etsa burilgan. Mushtoqdir ko'rgani soyamni. O'tyapti dunyodan, o'tyapti yoniga borayin onamni. Boshiga bosh qo'yib dardlashib. Ne yelki to'ymadim, og'rindim. Bilmam, nechun buncha qastlashding, opamni juda ham sog'indim. Yelkamda ulg'aytdim opchilab. Yiqilsa bo'lardim xo'p bedor, ukam bor hammadan mehribon, kiftida ko'tarish uchun zor. Tunov kun akam ham qoqtisin. Suyinchi, men endi bobojon, tog'dayin yuksaldi-yu ko'nglim, lek uchib bormoqqa yo'q imkon. Vaqt oqib o'tyapsan shamolday. Istagim barkdayin uchirib, yuribman aldashdan to'xtamay o'zimni ovutib kechirib. Lek bu tun qaqshadi tomirim. Aldashga kuchim yetmayapti, volidam so'zlari yeb ichim, qulog'imdan hech ketmayapti. Hovlimiz gullarga burkandi. Giloslar g'arqishdi ko'rsayding, kelsang terib-terib yeysan deb, bir shoxim sen uchun o'radim. Oh, tushov atalmish vaqt ekan. O'lchoving uchma-uch qaqatda, har yili ro'zg'or deb borolmam, giloslar keladi savatda. Shu safar to'smagin yo'limay, borayin ko'nglimni o'ynatib, o'ralgan shoxlardan gilos yey. Onamning ko'zlarin quvnatib. Onamning ko'zlarin quvnatib. She'r muallifi Nurxon Elmirzayeva. Sizlar uchun Nodira Mirjonova o'qidi.